Shou bo'lsa shou, biznes bo'lsa biznes. Faqat bitta iltimos, adabiyot o'lmasin. Muammolarda, muomalalarda yaxshi so'z ayting faqat. Muhabbat o'lmasin, ahamiyat o'lmasin, jamiyat o'lmasin, odam orasida madaniyat o'lmasin, inson bolasida hurriyat o'lmasin, ofiyat o'lmasin, samimiyat o'lmasin. Madaniyat o'lmasin, insoniyat o'lmasin, qo'shiq nolasida she'riyat o'lmasin. O'ynasin, o'ynasin, lazgiga o'ynasin, nomusi qadriyat ishqida kuylasin, madaniyat o'lmasin. G'olib bo'lsa g'olib, mag'lub bo'lsa mag'lub, sog'lom bo'lsa mayliga raqobat o'lmasin. Hikoyalarda, risolalarda mardlar bo'lsin e'tirof, adolat o'lmasin, jasorat o'lmasin, matonat o'lmasin, inson yuragida diyonat o'lmasin, salohiyat o'lmasin, saxovat o'lmasin, ma'rifat o'lmasin. Hayyor yor yoringman, kelgin yor o'ynaylik. Hayyor yor yoringman, kelgin yor o'ynaylik. Man seni sevgan yoringman, kelgin yor o'ynaylik. Man seni sevgan yoringman. Ahamiyat o'lmasin, hamiyat o'lmasin, odam orasida madaniyat o'lmasin, inson bolasida hurriyat o'lmasin, ofiyat o'lmasin, samimiyat o'lmasin, ma'naviyat o'lmasin. Ko'zim qarosida mardum kibi vatan qildi yorim. Madaniyat o'lmasin, hurriyat o'lmasin, qo'shiq nolasida she'riyat o'lmasin, madaniyat o'lmasin, hurriyat o'lmasin, qo'shiq nolasida she'riyat o'lmasin, madaniyat o'lmasin. Samir Mustafayev hamda Ruxshona Qurbonova juftligi. Olqishlab qo'yamiz.